Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Darsimiz geografiya. Mavzu Avstraliya ittifoqi. Demak, sizlar bilan biz Avstraliya ittifoqi haqida suhbatlashamiz. Demak, boshladik. Avstraliya maydoni 7.692.000 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Aholi soni esa 2018-yil ma'lumotiga ko'ra 24.5 million kishini tashkil etadi. Poytaxti Canberra shahri. Eng yirik oroli Tasmaniya oroli. Avstraliya ittifoqi bir butun materikni to'liq egallagan jahondagi yagona davlat. Tarkibiga Avstraliya materikidan tashqari Tasmaniya va boshqa orollar kiradi. Qirg'oqlari shimol, g'arb va janubdan Hind okeani. Uning dengiz va qo'ltiqlari sharqiy tomondan esa Tinch okean dengizlari suvi bilan yuviladi. Maydon jihatidan jahonda 6-o'rinni egallaydi. Iqtisodiy geografik o'rni janubiy yarim sharda boshqa mintaqalardan ancha olisda joylashganligi bilan tavsiflanadi. Shu bilan birga zamonaviy dengiz va havo transporti mamlakatni jahonning barcha mintaqalari bilan doimo aloqada bo'lishini ta'minlaydi. Avstraliya ittifoqi Britaniya hamdo'stligi qirolligi hisoblanib, uning rasmiy davlat rahbari Buyuk Britaniya hukmdori hisoblanadi. Amalda siyosiy boshqaruv tizimida yetakchi rol bosh vazirga tegishli. Avstraliya 6 shtat va 2 hududdan tashkil topgan federativ davlat hisoblanadi. Avstraliya bosh vaziri Scott Morrison. Tabiiy sharoiti va resurslari. Avstraliyaning relyefi asosan tekislik va kuchli parchalangan platolardan iborat. Faqat sharqda o'rtacha balandlikdagi katta suv ag'ish tizmasi mavjud. Unda Avstraliyaning eng baland nuqtasi Kosciuszko cho'qqisi, ya'ni 2228 metr balandda joylashgan. Avstraliya xilma-xil foydali qazilmalarga boy. Mamlakat temir, mis, nikel, uran, boksit rudalari, ko'mir, oltin, olmos zaxiralari bilan jahon miqyosida alohida ajralib turadi. Avstraliya hududi asosan subekvatorial, tropik va subtropik iqlim mintaqalarida joylashgan bo'lib, iqlimining eng muhim xususiyati uning qurg'oqchiligidan iborat. Mamlakat hududining juda katta qismini cho'l, chalachol va savannalar egallaydi. Avstraliya tabiatining eng katta kamchiligi suv resurslarining tanqisligidir. Asosiy daryosi Murray va uning irmog'i. Darlingning suvi mavsumlar bo'yicha keskin o'zgarib turadi. Esingizda bo'lsa, 6 sinf geografiya darsida Avstraliya materigi eng qurg'oqchilik materi deb aytib o'tilgan. Aholisi Avstraliya aholisiga eng past bo'lgan jahon davlatlaridan biridir. Bu yerda 1 km kvadrat hududga o'rta hisobda 3 kishi to'g'ri keladi. Avstraliyada aholi asosan janubiy sharqiy va sharqiy hududlarda mujassamlashgan. Ichki hududlarida esa juda siyrak joylashgan. Avstraliyada aholining tabiiy ko'payishi past yiliga 0.5-0.6% teng. Aholi sonining ortib borishiga tashqi migratsiya ko'proq ta'sir ko'rsatadi. Aholining migratsiya ko'payishi yillik hisobda 0.8-1% ni tashkil etadi. Umuman olganda, Avstraliyaning aholisi migratsiya hisobiga shakllangan. Materikning tub aholisi Avstraliyalik aborigenlar davlat aholisining atigi 1% ni tashkil etadi. Asosiy millat Avstraliyalik inglizlar. Avstraliya ittifoqi yuqori urbanizatsiyalashgan davlatlar qatoriga mansub. Unda shahar aholisining ulushi 90% ga teng. Eng yirik shaharlari Sidney, Melbourne, Brisbane, Perth, Adelaide. Iqtisodiyoti. Avstraliya iqtisodiyoti yuqori darajada rivojlangan davlat hisoblanadi. Yalpi ichki mahsulotning hajmi bo'yicha Avstraliya jahonning yetakchi 20 davlatlar tarkibiga kiradi. Aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot miqdori esa unda aksariyat Yevropa davlatlaridan ham yuqori. Avstraliyaning jahon iqtisodiyotidagi o'rnini ko'p jihatdan tog' kon va yoqilg'i sanoati belgilaydi.
U ko'mir, uran, temir, boksit, oltin, nikel, rux qazib borish bo'yicha jahondagi yetakchi 3 davlat qatoriga kiradi. Ko'mir suyultirilgan gaz, uran, qora va rangli metallarning katta qismi Osiyo davlatlari, birinchi navbatda Xitoyga eksport qilinadi. Qishloq xo'jaligi ham Avstraliya iqtisodiyotining muhim sohasi. Chorvachilikning asosiy tarmoqlari qo'ychilik va qoramolchilikdir. Avstraliya jahonda qo'ylar soni va jun ishlab chiqarish bo'yicha 2-chi o'rinda, jun hamda mol go'shti eksporti bo'yicha esa 1-chi o'rinda turadi. Dehqonchiligi, donchilik, bog'dorchilik va uzumchilikka asoslashgan. Avstraliyaning asosiy iqtisodiy rayoni uning janubi sharqi hisoblanadi. Bu yerda mamlakat aholisining 70% istiqomat qiladi. Hamda uning 2 egri shahri Sidney va Melburn joylashgan. Demak, ekraningizda Sidney shahri ko'rib turibsiz, juda chiroyli shahar. Va Melburn shahar. Mana shuning bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Sizlar bilan Andijon viloyati Bulog'bosh tumani geografiya o'qituvchisi Sarbila Umidjon bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.